Aziz yurttaşlar, O'zbekiston Rossiya tuda obratna avtobus xizmatini tavsiya etamiz. Mashhurlarimiz Toshkent Moskva, Toshkent Sankt-Peterburg, Toshkent Novosibirsk, Toshkent Krasnodar yo'nalishlar bo'yicha va Rossiyaning ko'plab yirik shaharlariga avtobus qatnovlari qo'yilgan. Murojaat uchun ekrandagi raqamlarga bog'laning. Jigarlar, sizlarga 2019 Best 89 eng oxirgi chiqqan mashina endi? Eng oxirgi. 19-yil chiqqanmi? Do'stlar, esizlarda bo'lsa, yozda ham o'tgan, yozda ham bitta ko'rsatuvdim. U GCV midi, ikini, bu oq ekan do'stlar. Kraskasi top toza, 60 ming yurgan akalar. Ko'rayotgan bo'lsangiz, avtomashina o'ta ideal holatda turibdi. 19 yili. Hozir birkasi qayerda orqada bo'ladi? Birkasini ham ko'rsataman akalar, imkon bo'lsa. Mashina benzin, ko'rayotgan bo'lsangiz, holatlari ideal holatda. Kamchiliklari yo'qmi akam? Yo'q. 13 ming. Dokument bitta o'radi. Mana jigarlar, ko'rasizlar. 2019 yengil hatchback Matiz 60V786 nomerini olib qo'yibsa, xullas do'stlar, kelaverasizlar. Mejigar pultlari, avtomashina ichki salonlarimiz, sanaslarga holatlari, 7 polik, ichki holat, sideniya, bar, tarpetka, patolog qismlarining holati, ko'rinishlari. Murojaat qilib, aloqaga chiqib olib ketaverasizlar, agar pulini chiroyli qilib beraman demoqda. Aynilar ko'kaynidan deb chiqam deyapti, muammosi yo'q. Ana holatlar. Bemal murojaat qilaverasizlar. Aha, shumkalar ham qilib qo'ygan ekan, best. Ana orqa tomon pollarigacha shumkalar qilib qo'ygan, chotka yig'ilib. Bemal murojaat qilishlar mumkin jigarlar. Holatlar. Bugun 18 dan ko'rsatdim, do'stlar, mana 19 ham bor. Anjonda turibdi mashina. Kelaverasizlar. Yega ona. Puli qancha? 8,5 ming kami bor do'stlar, murojaat qilib. Variantga chi? Do'stlar, variantga nasiyaga kelishamiz, muammosi yo'q. Nech pul bo'lish kerak? Nech oyga? Do'stlar, 6 oygacha 4000 puli borga murojaat qilaveramiz, bemalol telefon qilaverasiz. Bozor qildimi buni? Bozor qildimi? Qildi. Qancha? 7,5 ming 76 qilishdi. Bermadingizmi 76ga ham? 76ga ham agar berilmabdi. Barter? Barterga ham kelishaveradi. Bankchi? Yo'q, bankka kelishaveradi. Bankka kelisha olmaymiz do'stlar, barterga ham telefon qilaverasizlar. Nomeringiz? 97lik. 332 1045. 332 1045. Birodarlar, telefon qilib aloqaga chiqib olib ketamiz. Mana shu qismga ko'rishinglar mumkin bo'ladi. Hozirgi ko'rib turgan mashinalar 2016-yil ishlab chiqarilgan Nexia 2 o'sha oppog'ini o'zimizni o'zbek xalq suygan svetidan ekan. Buni probegi qancha bo'ldi aka? 167 ming yurgan. Motor xadovi yaxshi deyapsiz, balonlarini yaxshi holatda deyapsiz. Kraskasichi kraskasi? Kapotda pitni bor, qanot yangi sotilgan. Kapot. Kapot qanot deyilaveradimi o'shanda? Yo'q, unda kapot. Qon kraskaga kirib qoladi. Kapot petno. Kapotda petno, qanot sepilgan. Ha. Ana kraska petno bor. Ha, faqat mana shu yerda o'zida petno kapotda i bunga sepilgan. Qo'ygan joylari tozami? Toza. Qo'ygan joylari toza. Xo'p. Luks beskanditsioner, 1.6 motor. Demak, 1.6 luks beskanditsioner, mana 2016 metan gazlar qo'yilgan mashinaga. Xarajati yo'q deyapsiz. 1.6 motor, 100 ta gazga qancha urishini ayta olamizmi aka? O'zingizga cholding. Hop, mana chexol. Oyoqdagi ko'ringlari. Qancha dedingiz yurganini? 167 ming. 167 ming yurgan mashinani. Ustalik gaz. Qo'llarini ko'ramiz mana. Udar kalta yo'q bu yerda mana. Mana ko'ra olasizlar do'stlar. Pollar. Buni narxini nech pul deymiz endi boshliq? 7,5 ming o'tib beramiz aka. 7,5 ming kami bor. Kelishiladi. 7,5 ming kelishamiz deyilyapti. Savdosi qanaqa bo'ldi bugun buni? Savdo ko'rgan yo'q hali aka. Hali so'rashmadi. Hali so'ragan. Variant barda so'rab qolishsa nima deysiz? Bank. Bank beramiz. Nomeringiz beramizmi? 93lik. 93 kodi bilan 424. 424. 0230. 0230. O'zimiz aeroportda mashinasi shaharda yurgan. Xodim akanki, unaqa bo'ntirilmagan mashina. Bularadi. Nexia'ni biridan qidirganlar bo'lsa, mana Farg'ona mashina bozorida 2001-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1.
2002 ekan do'stlar, 2001 deb yaribmiz, 2002 yil ishlab chiqarilgan ekan. Mashinani kraskasi qayerlarida aka? Polni kraska. Polni kraska. Pul yengilidan deyamiz ekanda. Shunaqa, pul yengil. Xo'p, yurgani qancha bo'ldi? 700 ming. 700 ming yurgan. Motor qarab ularsiz, xarajat qilyaptimi, qilmayaptimi? Yo'q, motor yangi bo'lgan. Remontdan chiqqan. Vallari yo'q, akkumulyator, radiator yangi bo'lgan. Ko'rsatib o'ramizmi? Hoppa. Son stemlyor. Etangas, xarajat yo'q deyapsiz, remontdan chiqdi deyapsiz. 2002 deyapsiz. Narxchi narxi buni. 3700 kelishiladigan joyi bor. Balonlari yaxshi. Ochoraymi? Yo'q, qattiqroq. Sinib ketmaydimi? Ochilana. Xo'p. 3700 kelishiladi. 3700 kami bor, kelishamiz deyapti. Xo'p, savdosi qanaqa bo'ldi aka bugun? To'g'ri ketishyapti. Bo'lish 3400. Bo'lish 3400-da? Bundan kami yo'q. Nomeringiz ayting. 90li. 90 kodi bilan 040 040 6388. 6388. Telefonlashib kela olasiz o'zi yaqindagilar. Next 2 ni 1.6dan qidirganlar bo'lsa 885. 885 ni qo'ydik, tog'a. Reklamaga. Telefonga yozasizmi? Yozildi. Qaysi qo'ydingiz? Ha, ukamiz nomerini qo'ydik. Hop, 2013-yilgi Nexia 2. Konditsionerlik, 1.6 motor, metan gaz qo'yilgan. Yurgani qancha bo'ldi buni? 317. 317 ming yurgan mashinaning kraskasi qayerlarida? Kraska toza ekan. Toza. Petnor ektopka ham yo'q. Yo'q, mana yetta bor. Endi kraska bo'lish kerak. Ha, hali bo'lmagan. Mana shu yerda ko'ryapsizlar, ektopkasi bor. Xolinglar kraska qilinglar, xolinglar mashinada yuringlar, mana g'ajimlanib qopti. Buni yurgani qancha dedingiz? Yo'q, yemaydi. Motorini yo'q yemaydi deyapti, xaridorlar ham qiziqib so'rab turibdi mashinani. Xo'p, ko'rishasizmi? Narxi necha pul aka mashinani? 6.5. 6.5 kami bor, kelishiladi. Necha pul bermayapsiz bugun? Necha pul ko'rsa berib yuborasiz? 5.5 qilishdi. 5.5 ko'rdi. Nomeringizni ayting. 91 kodi bilan 858. 858. 6313. 6313. Telefonlashib kelaverasiz o'zi yaqindagilar. Variant batareya bormi yo'qmi? Yo'q. Faqat naqdga, faqat naqdga. Do'stlar, Farg'onadan navbatdagi mashinani ko'ringlarchi, 98-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1 Sons Tramblyor motorda ekan. Texnik holatlari qanaqa ekan bu mashinani? Xarajat chiqimi yo'qmi? Narxi necha pul? 3800. 3800 kelishiladi. Kraska qayerda dedingiz? Bitta qanotda, yeshikda petnov. Yurganichi? Yurgani 700 ming. Bu ham 700 ming. Xo'p. Aytib o'tilgandek, Sons Tramblyor metan gazlari bor. Xarajat chiqim yo'q deyilyapti. 3800 kelishamiz deyapsiz-a? Telefon raqam beraylik. 90 90 kodi bilan 040 63 88. Telefonlashib kelaverasiz o'zi yaqindagilar. Balonlari yaxshi. Hozir orqa oldini ham ko'ramiz. Savdosi ham bo'lyapti mashinam. Bismillah. Arab harflarini mukammal o'rganib, Qur'on Karimni tilovat qilmoqchi bo'lganlar uchun juda ham ajoyib islomiy sovg'amiz va naburimiz tayyor bo'ldi. Qur'on kitoblari, mushkambarlari, oxlochlar uchun o'zgacha shaklga ega bo'lgan juda ham go'zal sovg'amiz. Zamzam suvlari, elektron tasbih, pastki qismida yumshoqqina bo'lgan joy namozlari. Ota-onangiz uchun musofir farzandingizdan otajon, onajon deb nomlangan ko'jali mahsulotlarimiz. Ichki qismida yumshoqqina bo'lgan ro'mol va doppi, Qur'on Karimlari, elektron tasbih, pastki qismida joy namozlariga ega. Asosiysi bizda juda ham ko'p assortiment to'plamlar mavjud. Xohlovchilar uchun ushbu mahsulotlarimizni O'zbekiston, Rossiya, Qirg'iziston, Qozog'iston hamda Tojikistonning barcha shaharlari bo'ylab dastavka xizmatlarini yo'lga qo'yganmiz. Bizga buyurtma bering, tez orada sizga mahsulotingizni yetkazib beramiz. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi, do'stlar? YouTube kanalingiz bormi yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsanglar, Mahmudjon shaxsan o'zi sizlar bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mingtalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga xizmat qilinglar. Like deb bosinglar.
Obada satılıp gitip alışıya mümkün. Şimdi uzak yakın ile kereçten aldı, telefonlaşıp kere orası da. Assalamu aleyküm. Zumsat ağa. Alor ya. Çıralıyken nasıl alorlar ya mı? Koli çihurla tak boş yine ya. Hop, 3800 soru şartı kereçlerden cahaya var. Oralar işki pazarı buradan bu sefer telefonlaşıp kere orası da. Dostlar, körüyle açı Farg'ona moşuna pazarı ya. Neyse ikkini bir umumun bir başka çakılıp navurut kılıngenini çıkıp yaptı. Az videomuzu ahire geçe görseler nemele kılıngenini özellikle körü baha beresler. 2015 yılı neyse iki iken bu. Ha, 200 mi yürüyen eken ha? Kiresi kayırda dediniz? Kiresi kanat bulan eşiydi o. Kanat bulan eşiydi o çizildi. Moldin tayıda iki de detaylı. Petno barı yılı yaptı. Ha, 2015 yılı neyse iki. Yürüyen 200 mi? Açınçı? Hop, mana sons gibrit motor, kondisioner, Euro o'sha eksportni variant deyli yapti. Shumka qilingan ekan mashina polni. I buni ko'rinishiga olib boring. Ko'rinishiga ham e'tibor beringlar. Bunaqa sariq bir boshqacha bir diskka e'tibor berasizlar. Diskasi ko'rinishi, yana orqada ham kapoti ham bir umuman bir boshqacha mexanizm qilingan ekan. Hozir ularni ham ko'rsatib o'tamiz. Farlarnichi ham. Yonadimi mana shular? Bular yonadi. Hozir o'zingizlar ham ko'rasizlar yonishini. Yaxshi mashina. Yondu. Demek ki farlar yonadı. Balonları bana diskası itibar veresler. Hop, razmir netçe? 15. Balonlar yaxşı olattı, yani olattı ya. Hop, pultu var maşina. İyi salonu itibar verirler. Sizin Allah tak tükü bile almıştırılgen mi? Apşip kırar itibar veresi, apşip kı. Mercedes'in. Maytifonu pauza basıp oyunda. Maytifonu. Abşikörlerine etibar verirler. Hop, bana. Mercedes'in orunduları kızıydı. Rulü etibar verirler. Multimedyalı rul. Benir magnetofon, mühendik karopkası barları. Gazın emulyatörü durdu bir oda bana. Bakavayla ne okkası? Ne olan? Bakavayla. Bakavayla ha, kaytadı. E'tibor beringlar, mashinani yopganinglarda, qulplaganinglarda o'zi bakovoy avtomatik qaytadi, otsanglar yana qaytadi. Xo'p, orqalarini ham bitta ko'ramiz buni. Sidinalari qiziydi buni. Xo'p, mana ko'ryapsiz, orqalariga ham e'tibor beringlar. Polni komplekt tarzida mana shu o'rindiqlar almashtirilgan. Yuqori qismlari mana. Mana orqasi ochilganiga e'tibor beringlar, hozir uni ham mexanizmini ko'rsatamiz, 150 gazi. Bu yerda o'sha qilingan mexanizmlari, o'tiklari ham. Otsam, mana shu 10 tonlik betaraga ochib beraman. Bu yer toza deyildi. Mana mexanizmni qaranglar, qanaqa ochiladi bu. Mana. Mana. Bor, вообще boplashibdi. Mana. Boshla bitta ochinda yana. Mana. Yosh bu yerdan yaxshi tushadi mana. E'tibor beringlar, umuman boplashibdi. Hali Nexia'lari kasali bor edi, yaxshi ochilmas. Qo'lingizda bosasiz, mana bittada o'zi ko'tarilib ochiladi. Buni narxini necha pul so'rayapsiz endi, boshliq? 10 ming kelishiladi. 10 ming kam bor deyapti egalari. Demak, yaxshiroq holatda Tico bo'lsa, barterga ham kelisha olamiz, plus-minusini kelishib turib deyapti egalari. Qiziquvchilar telefon raqamingizni bering, o'zingizga bog'lanasiz. 97 kodi bilan 417 29 39. Telefonlashib kela olasiz hozir yaqindagilar. Qancha bermadim dedingiz bugun? 9 gacha. 9 minggacha savdo bo'ldi, bermadingiz. 9 tepasiga kelishlarni. Next 2 ni qop qorasida minaman deganlar bo'lsa, mana ko'ringlar, Farg'ona mashina bozoridan 2014 yilgi qora Next 2 sizlar bilan birgalikda tanishib o'tamiz. Ma'qul kelib qolsa egalarini o'zlariga telefon qilib bog'lanishidan kapotni chog'i. Xo'p. Sons gibrid motor, 85 ta ot kuchi. Konditsioner bor mashinada. Metan gazlari bor. Motor hadoy yaxshimi? Xarajati yo'qmi? Xarajat kerakcha qayerlarida? Hozir kerak. Hozir. Petrol etuvka ham yo'qmi? Shilingan qirilgan joyi ham. Qayerida bu? Bu orqa stopda oldi. Orqa stopda oldi. Hozir ko'rsatamiz yetini. Xo'p, balonlari yaxshi holatda ekan, yangi holatda. Salonni ko'ringlar. Xo'p. Mercedesni qo'yilgan, Mercedes rol qo'yilgan. Barga e'tibor bersa, bargacha qo'yilgan ekan Mercedes. Mana shu sidinalar hammasi o'rnatilganmi? Qaranglar mana. Mana shu yerda o'zida boshqaramiz mana. Ha. Mana u ham
kuchoqlaydi mi? Sidinada bokovoy podeshkalar kuchoqlaydi mi odamni? Kuchoqlamaydimi bular, ishlamaydimi? Xullas, ustanovka qilingan ekan mana shulari. Orqasini ochamizmi? Kraska deyarli toza ozginagina nima deydi, shilinganmi, narsa joyi bor deydi. Hozir uni ham ko'rsatib qo'yamiz. Demak, Mercedes-ni mana shu 3-chi qator, 2-chi qator orqa qatordagi o'rindiqlarga almashtirilgan ekan. Ko'pchilik faqat 2 ta oldini almashtiradi, bu yer qoladi, bu orqasi ham almashtirilgan ekan. Qayerda edi ustoz aytgancha? Mana shu joyda petno. Shunaqami? Mana shu joyda petno. Xo'p, 100 talik gaz i pol taglari mana. Yaxshi, chiroyli holatda ekan do'stlar. Zapaslar mı yani de? Narxi nechta pul endi? Palon pul deb yubormaysizmi? 7.5 ming kami bor. 7.5 kami bor, kelishiladi. Kelishiladi. Bugun nechta pul bermas, nechta pul ko'rsa beraverasiz buni? 68 qilishdi. 68 ko'rdi. 68 tepasiga kelishiladi. Variant batteriga ham beraverasizmi? Yo'q. Faqat naqdga. Nomeringizni ayting. 91. 91 kodi bilan 661. 661. 65 66 telefonlashib kelaverasiz hozir yaqindagilar. Do'stlar, Farg'ona mashina bozoridan 2015 yilgi Nexia 2 ning kraskasi toza deb aytib o'tilayotgani, hozir mana shu mashinani sizlarga tanishtirib o'tamiz. Agar sizlarga mabodo ma'qul kelib qolsa, egalarini o'zlariga telefonlashib, kelaverasizlar. Bu 1.6 motor, konditsioner, metangaz qo'yilgan ekan mashinaga. Motor qadovlar yaxshimi aka? Xarajat yo'qmi? Qancha bo'ldi yurgani? 277 ming yurgan mashina. Motor qadovi yaxshi deyapsiz. Kraskasini toza dedingiz. Petno retovka ham yo'qmi? Yo'q. Demak, kraska toza, balonlari yaxshi, yangi holatdagi zimniy balon bu. Zimniy balon. Salonlarni ko'rib o'tamiz, mana ko'ringlar. Haqiqatda bir chiroyli holatda, chexol, polik degandek 270 ming yur deyapti egalari, gazlar qo'yilgan mashinaga. Oxiridan yaxshi, bunaqa zanglagan, chirigan joylari yo'q ekan. Kraska toza deyildi. Narxi nechta pul endi aka? Palon pul deb yubormaysizmi? 7600 7600 kelishiladigan joyi bor-a? Bugun qancha bermas, qancha ko'rsa beraverasiz aka buni? Gaplashaveramiz tepasida. Telefon qilsa mashinaning tepasiga kelishiladi. Telefon nomeringizni ayting. 90 90 kodi bilan 406 406 4008. Telefonlashib kelaverasiz hozir yaqindagilar. Variant batareya bormi yo'qmi? Yo'q, variant. Faqat naqdga. Faqat naqdga berilarga. O'z sensorli datchiklar qo'yib qo'yibsiz, ishlaydimi? Hamma o'shlar, kamera, mejigar qutlari bor, shunga bo'lgan video registratorlari bor. Xo'p, demak, bitta mashinaga qilinish kerak bo'lgan narsalar hammasi qilingan ekan. Yechib qolinmaydi. Hammasi shunda video registratori, pulti, mejigar pulti hamma yo'g'i bilan berilar ekan. Sensorli datchiklar ham ishlayapti. Do'stlar, Farg'onadan navbatdagi Nexia 2 ni ko'ringlarchi. 2015 yilgi kraskasi toza deyilayotgan oq Nexia 2. Bundan oldin 15 toza stalnoy Nexia 2 ni ko'rsatganing. Mana rangini ham tanlash imkoniyati bo'lyapti sizlarda. Yurgani 352 ming ekan do'stlar. Ko'pchilik mashinani probega odamlarga shubha tug'diradi. Buniki mana 352 ming yurgan ekan. 2015 birka sons gibrid motorda, o'sha 85 ta ot kuchi bo'ladi, bilasizlar, metan gazlar qo'yilgan ekan mashinaga. Aka, petno retovka ham yo'qmi? Daje petno retovka ham yo'q deyilyapti. Balonlari yaxshi, yangi holatda edi. Balonni ko'ramiz. Prostoy salon, oyoqdagida polik, 352 ming yurgan. Nexia 2. 352 dedi. 352 ming yurgan. Yopishi. Narxi nechta pul aka buni? 7000. 7000 kami bor kelishiladi. Kelishiladi. Variant batta beraverasizmi yo naqdgami savdosi? Barter bor, variant yo'q. Barter bor, variant yo'q. Nomeringizni ayting. 97 kodi bilan 969 22 21. Telefonlashib kelaverasiz hozir yaqindagilar. Bugun nechta pul bermas, nechta pul ko'rsa beraverasiz. 6.5 ga berilmadi, 6.5 tepasida kelishiladi. Bozoringiz bo'lsin. Do'stlar, Farg'onadan navbatdagi Nexia 2 2009 yil ishlab chiqarilgan 1.6 mi bu? 1.6 metangaz. Yurgani qancha bo'ldi?
540 1000 yurgan mashina. Kraska 4 detallı petno deyapsiz. 4 detallı petno. Salon. Bunu motor hadavlar yaxshi mi aka? Xarajati yo'qmi? Xarajati yo'q. Qaysi detallar? 4 ta detallik kraska dediz. Kapot uchi, krilo uchi. Eshikni tagi va orqada mashtokam, mashtok nar tomon. Zapravniklar bor. U o'sha ham boshliq. Hop. Buni suvlari butun ha? Narxi nech pul? 5.5 kami bor. Kelishiladi. Variant batta beriladimi? Naqdga. Faqat naqdga. Nomer zating. 90 kodu bulan 634 82-55 telefonlaşıp gel orası uzay yakın degiler. Kança vermez bugün, kança kosta ver orası? 46'ye vermez. 46'ye verilmedi. Kamil koşayın bir az. Kamerada karayım hoşçakalın. Kanka çıra öyle ki oranı yaptı. Aslında de ki unçalıyım asla. Yok yaptım özgü kamerayı. Ali. Aslında. Fazanda var için. Ali gel. Köpü yaptım oğlum. Askiye var, vlası mı? Bozorga borib sigirini rasa maqtasa, unaqa yaxshi mol o'zimga ham kerak deb qaytarib olib keladi o'shani singari. Haqiqatan kamerada o'ta chiroyli ko'rinyapti, lekin haqiqatda ham qora chiroyli baribir. Qaranglar. Telefonlashib kelaverasiz o'zi yaqindagilar. Qaysi kanal? Do'stlar, Farg'onadan 2006-yilgi Nexia 1 sportivni ko'rinishga keltirib qo'ydi deb aytib o'tishyapti ekanlar. Ko'ringlarchi, bir chiroyli bir boshqacha holatda turibdi, haqiqatan. Hop, hamnaqa diskalar qo'yilgan. Balonlari yaxshi. Katta balon o? Katta balon mu? Lekin holati yaxshi, yangi holatda, lekin haligi balondan, katta balondan. Hop, 282 000 km ko'rsatyapti, yurgani ashimi? Monitor ishlaydi ekan. Chihollar yangi chihol taqilgan. Poli qovriklari bor ekan mashinani. Espero sitina. Yurgani 282. Ashimi? Kam yurgani yiliga nisbatan 2006. Kirasi qayerlarida aka buni? İkita qanotda, ikki kapotida, shunaqami? Mana gazlari, 100 talik gaz. Taglari. Mana to'yam deymaga. Udar qudar yo'qmi? Yo'q, mashinada nima bor? Black Star yozuvlari bilan aka. Mana qana ko'rinish. Narxi nech pul aka buni? 1.5 aytyapmiz. O'tta balon ko'tarib olganmiz. Ana yo shunaqa balon to'laganmi Nexia'lar? Balon katta ekan. Balon kattaligicha mashina ko'tarilib turibdi. Yerdan bilmadim 1.5 metr baland orqadan ko'ringlar mana. Videoda bilinmasi mumkin, lekin real juda baland orqadan. Qancha deysiz narxini? 4.5 nota beraman. 4.5 kami bor kelishiladi? Kelishiladi. Variant battaga berasizmi emasmi? Faqat naqdga. Nomer zating. 97 lik. 97 kodi bilan 628 628 4474. 4474. Telefonlashib kelaverasiz o'zi yaqindagilar. Qancha beraman deysiz bugun? 3800. 3800 berilmadi. Uyda 4000 ga bermoz. Uyda 4000. Aha. Hozir bozorda 3800 naqdga. Berman yo'q, arzon bo'lib ketdi. Bozorda bersan aka. Do'stlar, Farg'onadan navbatdagi Nexia'ni ko'ringlarchi. 2002-yil ishlab chiqarilgan oppoq Nexia 1. Aka, probega kraskasi qanaqa mashinani? Probega 400 000 kraskasi tomdan past sepilgan. Tomdan past kraska 400 000 yurgan, motor hadavoyingiz yaxshimi? Xarajati yo'qmi? Yo'q, yo'q xarajati. Sovun stramblyormi, qanaqa motor? Sovun stramblyor. Temir gaz. Benzinga ham yuradi, metanga ham. Benzinga ham, gazga ham yuraveradi. Lyuks. Xarajati yo'q deysiz mashinada. Yo'q. Narxi nech pul aka? Narxi 3710 tushib beraman. 3700 kami bor kelishiladi. Kelishiladi. Faqat naqd pulga savdo qilasizmi yo barter variant kelishaveradi? Barter variant bo'laveradi. Demak, ishonchli savdolar bo'ladigan bo'lsa, bartermi, variantmi kelishib savdo qilinaveradi. Albatta. Nomeringiz ayting aka. 99. 99 kod bilan 986 986 5903 5903 telefonlashib kelaverasiz o'zi yaqindagilar. Sizlarga salonlarni ko'rsatib qo'yaman. Balonlar yaxshi holatda ekan. I salonni ko'ringlar. 4 ta elektron bo'lishini bilasizlar o'zingizlar bo'ladi. 584 000 probeli ko'rsatyapti mashina. Chexol polik. Orqa ham mana bittada ochilar ekan. Savdosini qanaqa bo'ldi desak, hammasi bor. Savdosi 3700 tushib beramiz. 3700 kami bor. Yana kelishiladi. Kelishiladi albatta. Barter ham bo'laveradi. Bitta matchi puliga mana Nexia do'stlar.
Ali mayt solaman deb olamay yurganlarga bitta variant bu ham ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, mana. Yaxshi qarab mehr berilgan ekan, anchamcha kam ko'si bo'lsa to'g'irlab, chiroyli holga keltirib qo'yilgan ekan. 3700 kelishamiz deyapti. Oralaringizda shunaqa puli yengiroq Nexia qidirganlar bo'lsa, egalariga telefon qilib bog'lana olasizlar. Do'stlar, Farg'onadan navbatdagi Nexia 1 98-yil ishlab chiqarilgan Sonic Tramblor motorli Nexia 1. Yurganlarini aytadimmi yo aytmaydimmi mashina? 400000 yurgan. 400000 yurdi deylarida endi 98-yildan beri. Ha, 450000. Motor xadovlari qanaqa buni? Zo'r ekan motor. Xarajati yo'qmi? Yaxshi. Kraska polnimi? Kraska tomdan past. Tomdan past kraska. Narxi nech pul aka buni? Narxi aka 3200dan jicha tushib beraman. 3200 kami bor kelishlari. Ha, kelishlari. Maladesi omadchi. Mayada bir 20 taga yaqin mati syomka qildim. Hali 3200li mati syomka qilmadim. Lekin Nexia qatorga o'tdim 3200li mana Nexia ko'rdim. Endi talaga yaqinlashtirib aytdim 3800 3900 nima kerak bor? 3200dan yopishtirib yaqinroq qilib aytildi. Nomeringizni ayting aka. 90li 90 kodi bilan 533 91 91. 91 91. Telefonlashib kelaverasiz bu yaqinda. Qimmat yog'ini so'raganga mana uni qo'shib qo'ying. Mana shu telefonga suyetma nima deydi uni? Oldiga boring telefonga. Hop, bunisi qanaqa? Eshigida pitnos kraskasi bor, xolo ustuni o'zida. Qolgan joyi toza. Yili nechchi buni? 98. Bu ham 98. Balonlari yangi, lyuks. Orqa oldi pechat buni. Motor hadovi yaxshi bunda ham? Umuman kamchiligi yo'q, buni faqat bitta yaxshi shopir kerak xolos. Demak, Sonic Tramblor 2 namishli motor, gazlari qo'yilgan, xarajat yo'q deyapti, mana bu yo'llarni. Yo'llari ham ko'rib tekshirib olinadi. Yurgani qancha bo'ldi unda buni? Yurgani 380 ming. 380 ming. Narxi nech bo'l buni aka? Trafga bir qo'l minilgan ekan bu. Narxi. Narxi aka, buni 3.5 mingdan jiccha tushib beramiz. 3.5 ming kelishiladigan joyi bor. Jiccha tushib beraman. Balonni ham kecha qo'ydirdik. Kecha qo'yilgan, 4 ta balon yangi holatda ekan. Telefon raqamingizni qaytarib qo'ying qiziquvchilarga. 533 91 91. Uzoq yaqin deylar telefonlashib kelaverasiz do'stlar. Assalomu alaykum, hurmatli podpisichilar. Bugun sizlarga 2022-yilda chiqarilgan Elegant Plus Gentra 3-chi pozitsiya qora rangli mashinani obzorini qilib beraman. Xolasa boshladik bo'lmasam. Balonlar idealni sostenida turibdi, ana 2 sezon spokoyno yurib beradi mana. Radnoy diska balonlari. Mashina o'sha eng oxirgi texnologiyalar bo'yicha kimchiskiy polirovka bo'lgan. Mana 20 dollarlik polirovkasi bilan mana mashinani saloniga o'tamiz. Mana Tesla monitor qo'yib qo'yishibdi akalarimiz. Bemalol internetga ulanib, internetdan foydalanish ham mumkin. Zadni kameralari bor. Mashinani probegi 18523 km yurgan. İkini 22. yılda oxirida ishlab chiqarilgan ishi yaptı. Xo'p. Mashinamiz Lux Consener ABS tormozlari bilan. Mashina idealni holatda turibdi mana. Bagajni ochib yuboring aka. Tabletka balonlari bilan propellari bor. Mana tudan obratna hammani qisqa kranlari bor. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, mana shu akamizning nomerlariga telefon qilib, spokoyno chiqishlari mumkin. Aka telefon nomerlarini aytib o'ring. 97lik 337 3355 nomerlarni qaytarib o'taman. 97lik 337 3355. Kimga qiziq bo'lsa, Lubopa telefon qilib aloqaga chiqishlaring mumkin. Mana tagida zashitni krishkalari bilan. Mashinamiz idealni holatda mana.